davlatlar tashkiloti doirasida O'zbekiston va Turkiya o'rtasida e-permit pilot loyihasini boshladik. Ya'ni bu elektronik permit, raqamli ruxsatnoma deb ataladi. Bu loyihani ahamiyati shundaki, hozir tashkilotimiz doirasida raqamli transformatsiya alohida bir e'tiborga tushgan bir yo'nalishlardan biri hisoblanadi. E-permit loyihasi bu xalqaro avtotashuvlarda avtomobil avtotashuvlari uchun ikki taraflama yoki bo'lmasam ko'p taraflama tashuvlarni amalga oshirish uchun ruxsatnomalar bilan almashish tizimi mavjud. Bu ruxsatnomalar qog'oz ruxsatnomalar bo'lib, hozirgi kunda aynan O'zbekiston bilan Turkiyani biz tanlaganimiz dastlabki qadam sifatida bu ikki davlat o'rtasidagi avtotashuv uchun ruxsatnomalar bilan almashish juda yuqori sur'atlar bilan o'sib bormoqda. Yil bo'yicha oladigan bo'lsak, bu ko'rsatkich 25-30% gacha tashkil qiladi. Oxirgi mana bu yil 2022 yil uchun O'zbekiston Turkiya 50 mingdan umumiy hajmi 100 minggacha bo'lgan qog'oz ruxsatnomalarni almashdi. Biz boshlagan loyihani ahamiyati shundaki, bu ham vaqt nuqtai nazardan yutamiz hamda ortiqcha byurokratiyani oldini olamiz va yana bir tomoni demak haydovchilarimizga, avtotashuvchilarimizga juda katta qulaylik yaratamiz. Loyihani mana 1 yil oldin pilot loyiha sifatida boshlagan edik. Bugun buni hayotga tatbiq etish boshlandi. Hozirgi endigi maqsad shundan iboratki, bu loyihaga qolgan bizani tashkilotda a'zo davlatlarini qo'shish, ya'niki Ozarbayjon, Qirg'iziston, Qozog'iston, kuzatuvchi davlatimiz bo'lgan Turkmaniston va Vengriyalar ham qiziqish bildirishyapti bu loyihaga. Buni Turkiya, O'zbek qaymaqamli, baqanli, jumhur boshqaliqlarina, baqanliqlarina cho'q-bechoq tashakkur etyoruz. Va iki ülkenin qardeshligini de kutluyoruz. Teşekkürler, tüm çalışmalarınız için de teşekkür ediyoruz.